Marhabo opa qizining qarorini eshitib, avval don qotib qoldi. So'ng es-hushini yig'ib, xuddi birov eshitib qolib ayb qiladigandek, sekin tovushda so'radi. Nimalar deyapsan, Dilrabo? O'ylab gapiryapsanmi, bolam? Axir Ha, oyijon. Dadamga ayting, ko'p cho'zmasdan shu yigitga rozilik berib yuborsinlar. Qiz onasining gapini oxirigacha tinglamay, javobini berdi. Qizim, Men shu niyatda qiz o'stirganmidim? El yurt ichida nima degan odam bo'laman? Odamlar kelib-kelib qizini bir qamalib chiqqan yigitga berdi. Demak, bir gapi bor ekanda deyishmaydimi? Sen qiz o'ylab gapiryapsanmi? O'zing pokmisan ish qilib? Onaning so'nggi jumlasi qizining hamiyatiga tegib, bo'g'ilib ketdi. Oyi dedim, erga tegadigan menmi yo boshqalarmi? O'sha qamalib chiqqan yigitga Men taqdirimni ishonyapman-ku. Qolaversa qamalib chiqqanlarning hammasi siz va boshqalar o'ylaganchalik ashaddiy jinoyatchi bo'lmaydi-ku. Men o'shanga turmushga chiqishim kerak, oyi. Bilasizmi, uning hayotini men shu ko'yga solganman. Men endi gunohimni yuvishim kerak. Marhabo opa qizining yig'lab aytgan bu gaplaridan hech nimaga tushunmagan bo'lsa-da, dag'-dag' titrab divanga o'tirib qoldi. Dilrabo esa bir nuqtaga tikilgan ko'yi, bundan 10 yillarcha oldin yuz bergan, bugungacha birovga aytmagan o'sha mudhish voqeani so'ylay ketdi. O'shanda Dilrabo institutning so'nggi bosqichida tahsil olardi. Bitirish imtihonlari, diplom himoyasidek talabalik nihoyasining shirin tashvishlari kursdoshlarni bir-biriga tamoman bog'lab qo'ygandi. Shunday kunlarning birida yotoqxonaga viloyatlik kursdoshlari yoniga tayyorlanishga borgan Dilrabo kechgacha qolib ketdi. Qizlar har qancha urinib, dugonalarini qolishga undashmasin, Dilrabo uyida ota-onasi xavotir olishini, bugun Andijonga turmushga chiqib ketgan opasi uylariga mehmonga kelganini aytib, ketishga taraddudlandi. Aksiga olib, o'sha kecha yotoqxonada turadigan kursdosh yigitlar ham ko'rinmadi. Dilrabo dugonalari bilan xayrlashib, metro bekati tomon yugurgilab ketdi. May oyining so'nggi kunlari bo'lishiga qaramay, osmon qora bulut bilan qoplangan. Yo'laklardagi yakkam-dukkam chiroqlarni aytmaganda, atrof butkul qorong'ilik qardi edi. Shu payt quyuq daraxtzor oralab tez-tez qadam tashlab ketayotgan qizning yo'lini 3-4ta bezori to'sdi. Ha, asal qiz, chiroyli bo'lib yarim tunda qayerga ketyapsiz? Ovora bo'lib allaqayoqlarga borib nima qilasiz? Mana shu yerda o'zimiz. Bezorlardan biri xunuk tirjaygancha qizning bilagiga yopishdi. Biri sumkasini yulqib, yana biri egnidagi kiyimlarini tortqilagan edi. Dilrabo bor ovozda chinqirib dod soldi. Shu payt baxtiga qayerdandir chopib kelgan bir yigit bezorlar bilan olisha ketdi. Qarshi tomondagilarning bir cho'ntagidan pichoq chiqarib, yigitga hezlangan edi. U chapdastlik bilan bezorning qo'lidan pichoqni yulqib oldi-da, bu yog'i xuddi qo'rqinchli tushday bir zumda ro'y berdi. Dilroboga hujum qilganlardan biri qornini changallab yerga dumaladi. Qolganlari esa yaralangan qo'lini, qon oqayotgan burnini tutib ura qochishdi. Ular cheriklarini tashlab qochishgach, Dilrabo bilan haligi yigit yerda g'ujanak yotganini qattiq yaralangan bo'lsa, yordam beraylik deb turtib ko'rishgandi. Uning allaqachon joni chiqqanini bilib qolishdi. Xaloskor yigit chuqur o'x tortib, yerga o'tirib qoldi. Dilrabo esa qo'rqqanidan bir so'z ham aytolmasdi. Bezorlarning yaralanganlari ham yigitga qarshi da'vo qilishdi. Endi Shukrulloga, xaloskor yigitning ismi Shukrullo edi. Shukrulloga hujum qilib halok bo'lgan yigitning yaqinlarini-ku aytmasa ham bo'ladi. Xullas, yigit jinoiy javobgarlikka tortildi. O'sha yili aspiranturani tamomlash arafasida ekan, to'y kuni belgilanib, yaxshi kunlar yaqin qolgan yigit qamoqqa tushib qoldi. Sevgan qizi to'yni bekor qildiribdi. Dilrabo ham kundan-kun ora tergov berib, sudda qatnashib yigitning aybsizligini, o'zini va bir qizni himoya qilish uchun o'zi bilmagan holda odam o'ldirib qo'yganini takror va takror ta'kidladi. Ammo halok bo'lgan yigitning ota-onasi qattiq turdi. Shunday qilib Shukrullo 13 yilga kesilib ketdi. Bu voqea Dilraboga qattiq ta'sir qildi.
o'qishini tamomlab maktabga ishga kirdi. O'qituvchilik kasbini, bolalarni sevgani uchun ishida tez orada muvaffaqiyatlarga erisha boshladi. Ammo negadir qizning eshigini yaxshi niyatda taqqillatgan sovchilarning hech biriga ro'yxushlik bermas. Onasining sovchilarning o'g'li bilan uchrashuvga chiqishini aytib, zorlanishlarga qarata baribir ko'nglimdagi yigit emas ekan, oyijon. Dugonalarimdan bilib oldim, deyish bilan kifoyalanadi. Ana shu gaplar bilan ham yoshi 30 ga borib qoldi. Onasi qiz bolani vaqtida uzatish kerakligini, mahalla ko'yida odamlar rosa gap so'z qilishayotganini aytib, qancha ko'z yosh qilmasin, qiz peshonamda bo'lsa biron kun turmush ham qilarman. Menga ham shunda yurish havasmi? Deyishdan nariga o'tmasdi. Aslida Dilraboning ko'ngil qo'ygan kishisi bor edi. Ular bir-birini yaxshi ko'rib qadrlashar, vaqt kelib baxtdan gullagan oila qurishni orzu qilishar edi. Dilrabo ko'ngil qo'ygan kishisini juda ham ardoqlar, vaqt kelib turmush qurganlarida uni ko'z qorachiqdek asrab-avaylab, bekami ko'z rafiqalik xizmatini ado etish bilan birga hayotda o'z o'rnini qayta egallashiga ko'mak berishini astoydil niyat qilardi. Ular tergov jarayonigacha mutlaqo uchrashish olmadi. Faqat sudda Dilrabo yigitning beaybligini aytib guvohlik bergandagina Shukrullaning cho'kib qolgan bo'y bastini ko'rib, qizning ko'nglida aybdorlik hissi uyg'ondi. Sudya hukmni o'qib eshittirganida onasining "O'g'lim, onang o'lsin bolam, o'zingni ehtiyot qil. Seni Xudoga omonat topshirdim." deb bo'zlaganini ko'rib, bu og'ir his yuragida zalvorli yukni paydo qildi. Shu yigitning ahvolidan tez-tez xabar oladigan bo'ldi. Bir yildan keyin Shukrullo uzoqroq viloyatdagi turmaga jo'natilgach, ular xat yozishadigan, mehnat ta'tili paytida Dilrabo ota-onasiga viloyatdagi dugonasinikiga borib kelishini aytib ruxsat so'rab, Shukrullodan xabar olib qaytardi. Bora-bora bu yaqinlik iliq tus ola boshladi. Qiz avval qalbidagi tuyg'ularga ahamiyat bermay, ularni shunchaki beayb yigitning qarshisidagi gunohkorlik hissiga yo'ydi. Ammo keyinchalik yigit bilan bo'ladigan suhbatlar, maktub yozishmalari uning ko'nglidagi o'zi istagan inson ekanligini bildirdi. Munosabatlari jiddiy tus olib, ahdu paymon qilishdi. Shundan beri Dilrabo Shukrullani kutib, sovchilarga rad javobini berib keladi. Yaqinda amnistiya tufayli jazoning 10 yilini o'tab bo'lgan yigit ozodlikka chiqdi. Dilraboning quvonchida chegara yo'q. Yigit uyiga qaytgach bir hafta o'tar o'tmas Dilrabonikiga sovchi yo'lladi. Avvaliga qizlarini qamalib chiqqan yigitdan so'rab kelishgani ota-onaga malol keldi. Biroq qizining shu yigitga turmushga chiqaman deb oyoq tirab olishi onani hayrat va sarosimaga tashladi. Voqeaning qolgan qismi esa o'zingizga ayon. Qizining gaplarini eshita turib, Marhobo opaning ko'zlariga yosh keldi. Shuncha gapni mendan ham yashirdingmi qizim? Oyijon, bu gaplarni yashirib ko'tarib yurish menga ham oson emas. O'zingiz o'ylang. Meni deb kelajagi porloq bir yigit 10 yil qamoqda o'tirib qaytsa, unashtirilgan qizi aynib to'yi bekor qilinsa. O'shanda onasi sho'rlikning holatini ko'rib, o'zimdan nafratlanib ketganman. Agar men o'z boshimchalik qilib, yarim tunda yotoqxonadan uyga kelmoqchi bo'lmaganimda, o'sha bezorlarga yo'liqmasdim. Oqibatda Shukrullo aka ham hozir qamalib chiqqan odam emas, olim, o'z ishining bilimdoni, baxtli oilaning tayanchi bo'lardi. Oyijon, tezroq dadamga hammasini tushuntiring. O'zi Shukrullo akamning onasi ezilib ado bo'lgan. Yana sizlarning bunaqangi qarshiliklaringiz ham boyaqishni battar cho'ktirib qo'yadi-ku. Menga ishoning. Ular juda ham yaxshi inson. Mana ko'rasiz, men, biz Shukrullo akam ikkimiz albatta baxtli bo'lamiz. Ba'zan o'ylanib qolaman. Ularning taqdirida men bitilganim uchun ham Alloh bizni shu sinov bilan imtihon qilganmi deyman. Axir o'sha paytlari tanishib qolganimizda ular menga uylana olmasdilar. Men ham hech qachon ikki ko'ngilning orasida turmasdim-ku. To'g'rimi oyijon? Shunday ekan, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Marhobo opa qizini bag'riga bosib, sochlarini siladi. Ilohim, aytganing kelsin bolam. Ilohim, taqdiringdagi inson bilan qo'sha qarib, murod maqsadinga yetinglar.